Шок. Просто шок. Sizlar обязательно bu haqida bilishinglar kerak. Короче, hozir video qilishga menga ham tashlab berishsa, короче, больница ga olib kirib ketishdi operatsiyaga. Endi pulini to'lagani Yulduz opa bilan Mohina kassaga borib to'laymiz desa, Ozoda opa to'lab qo'yibdi уже hamma operatsiyani. Шок, просто мозг взрывается. Ozoda opaga telefon qilyapman, "Как так?" desam, "Biz больница ni bilib, kecha aytganingizdan keyin больница ni bilib to'lab keldik hammasini", deydi. Боже мой, Sabrina bir so'm pul ishlatgani yo'q. Yo klinikaga, yo boshqa narsalarga, aeroportga ham chiqib, расход lariga Ozoda opani singlisi chiqib, Nilufar opa 3000 dollar beruvdi. Больница ni полный расход ini to'lab ketishibdi. Представляете? Шок. Просто шок. Necha kundan beri meni atrofimda чудо творится. Я так счастлива, что shunaqa narsaga qo'shilib qolganimdan. Ertalab turib Sabrinani больница ga kirgizdirishib, men kecha ko'rib kelganimdan keyin bugun hozir operatsiyaga olishdi. Hozir operatsiya jarayoni ketyapti. Mohina bilan Yulduz kassaga borib to'laymiz desa, Ozoda opa hamma yoq to'lab qo'yibdi. Полный больница da yotishiyu, reabilitatsiyalariyu, operatsiyayu hamma yo'g'ini odamini jo'natib, Ozoda opaga, Ozoda opa to'lab qo'yibdi. Hozir Ozoda opaga telefon qilib, "Ayt, bir og'iz aytmadingizmi to'lab qo'ydingiz?" desam, "Syurpriz bo'lsin dedim, sog'ayib ketsin, duodamiz", deydi. Hammamiz shokdamiz. Shokda просто вообще tepa sochlarim tikka-tikka bo'lib ketdi. Necha kundan beri meni atrofimda shunaqa чудесный narsalar bo'layotganidan juda ham xursandman. Ozoda opa, katta rahmat qo'llab-quvvatlaganingiz uchun. Xudo xohlasa, operatsiyadan chiqib qolsa videolarni qo'yamiz. Katta rahmat. Biram ajoyib voqealar. San hozir операционный ga olishadi, где-то bir soatcha tayyorlashadi. Keyin doktorlar kelishadi, xo'p? Nimaga yotibman deb hayron bo'lmagin. O'lay agar, вот блин, ro'za Ramazon kuni yolg'on gapirmayman. Menda шок, реально шок. Biz bilmagandik реально to'lab qo'yishganini. Ozoda opa ham aytmagandi. Hozir telefon qilib, "Ozoda opa, qanday qilib qildingiz?" desam, "Shunaqa to'lab qo'ydim men, sizlarga syurpriz bo'lsin dedim", deydi. Shok bo'lib qoldim. Juda ham великий ro'za Ramazon kunlari juda ham zo'r ish qildingiz, Ozoda opa. Katta rahmat. Biz hali ham shokdamiz, shokda. Men kecha kechqurun yarim kechada kelganimga uxlab turib eshitib shok bo'lib qoldim. Shok. Bechora mana Mohina qaltirab yotibdi menga telefon qilib. "Боже, shunaqa bo'ldi", deb. Kassaga borib to'laymiz desa, уже to'lab ketishdi. Shunaqa shunaqa odamlar to'lab ketdi, deydi. Шок, чудесное дело, чудесный narsalar bo'lyapti ro'za Ramazon kunlari. Боже мой, endi operatsiyadan chiqib olsa xursand qilamiz yoniga borib. Ой, я так волнуюсь. Sabrin. Sabrina. Etga kirolmaysizlar. Mohina onasi представитель mendan so'rashyapti, "Siz bilarmidingiz? Siz bilganmidingiz? Siz biluvdingizmi?" deydi. "Yo'q, men bilmagandim", desam, "Biz ham bilmagandik, shokdamiz", deydi. Боже мой, я просто этот эйфории shuncha, блин, боже мой, вот judayam xursandman. Judayam xursandman shunaqa narsalar meni atrofimda bo'layotganidan. Ozoda opa, prям shok qildingiz hammani. Sabrina Cabbaro'nun ameliyat ve tedavi ücreti 15.100 dolardır. Geldiler, ödemeyi yaptılar. Assalomu alaykum. Biz Shukur, Xudoga shokdamiz. shukur. Shokdamiz. Rahmat kattakon. sizga. Вообще мы в шоке hozir. Katta rahmat, Ozodajon singlim, kam bo'lmang. Iloyim martabalaringiz bundan To'lab da yuborganingizga ming rahmat. Rahmat sizga. Man va'da berganman boshidan, haligi man oxirigacha turaman, просто sal tushunmovchilik bo'lgan, unda aytdimki sizga. Mayli, hammasini Biz oyoqqa turib ketsin, самый главный. Mana, xudoga shukur, hammasi yengil kechdi, yaxshi vrach topildi. Nasib bo'lsa, yaxshi kunlarga ko'rishaylik. Oroz Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Sog' salomat bag'rimga kelsin, kulibgina. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo Xudo xohlasa, xohlasa, Xudo xohlasa, duo qilib turing. Hammalarga rahmat. Rahmat. Sizga ham. Yana bir marta rahmat sizga. Hamma ishtirok etganlarga.